bo'ron boshlanadi tomirlarimda. Qalbimda kuchli bir to'fon qo'zg'alar. Yurakni alanga olar bir zumda ko'zim ko'zlaringga tushgan lahzalar. Biron zabonimga tushadi chigal. O'sha daqiqalar va o'sha mahal men yashar shaharlar etilar qamali ko'zim ko'zlaringga tushgan lahzalar. Yana qaytib kelar 18 yoshim. Falakka chiqasan bo'lib quyoshim chidab tik boqmoqqa yetmas bardoshim ko'zim ko'zlaringga tushgan lahzalar. Butun vujudimni solar larsaga va og'ir sukunat tushar o'rtaga. Meni qiynaysanmi jonim cho'rtiga? Ko'zim ko'zlaring tushgan lahzalar. O'zi sog'inchlarning azobi kammi? Nigohing o'q bo'lib teshar tanamni. Unutib qo'yaman butun olamni. Ko'zim ko'zlaringga tushgan lahzalar. Ko'zim ko'zlaring tushgan lahzalar. Ovoz rejissyori Zahir Rajabov.